Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlarga yong'oqli rulet tayyorlashni ko'rsatib beraman. Qani boshladik. Idishga ilmiq sut, shakar, tuz, drojdi va ikkita tuxumni solib yaxshilab aralashtiramiz. Endi unni solamiz. Eritilgan sariyog'ni solib, yumshoq xamir qoramiz va 2 soatga issiq joyga olib qo'yamiz. Ikki soatdan keyin xamirni ikkiga bo'lib, yana 15-20 minutga olib qo'yamiz. Xamirni yoyib, ustiga eritilgan sariyog, ketidan shakar, suv sirqtirilgan mayiz va yong'oqni sepib, xamirni rulet qilib o'raymiz va 15 minutga ustini sellofan bilan yopib olib qo'yamiz.
рулетны үстіге тұқым сүртіп, үстіден мак сепіп, духовкаге 180-200 градуске 15-20 минутке пішіріп оламыз. Mana ruletimiz tayyor bo'ldi. Qilib ko'rishingizni tavsiya qilaman. Agar video rolikimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimizga a'zo bo'ling. Kelgusi sonda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.